Qodiriy Cho'lpon Fitratni nima sababdan qamashdi? Jallodlar o'q topolmay Cho'lponni boltalashdi. Faryod bilan qon yig'lab ketdi bahorlar, dushmanni qo'lida jon berdi daholar. Nega yig'lamaysan, ey yurtim, bu holga? Axir dushman bolangni otgan olovga. Faryod bilan qon yig'lab ketdi bahorlar, dushmanni qo'lida jon berdi daholar. Nega yig'lamaysan, ey yurtim, bu holga? Axir dushman bolangni otgan olovga. Jallodlarni bir tuki ham qilt etmagan ehtimol. O'ris jallod tig' urdi, xoin o'rtada dallol. Yuraklar muzladi, qarg'alar sovuq qotdi, ruslar bolta charxladi, o'zbeklar o'zbekni sotdi. Qaylarda qoldi nari tortgan pahlavonlaring? Qabri oyoq ostida toptaldi bobolaring. Tovon o'pib shoir bo'lgan bu shoirlar shon talashdi. Jallodlar o'q topolmay Cho'lponni boltalashdi. Paxtalar ekib bog'u sochdi boshing uzra rus. Sariq kasal bo'lib nobud bo'ldi norasidalar. Yalaqi raislaring cho'chqalardan oldi tuz. Yuvolmayman armoningni bitsam ming hasidalar. Olmoniya bag'ridan qaytolmadi toliblar. Qaytganlari otildi, qilt etmadi qotillar. Turkiston jahannam bo'ldi, xoinlar o't qalashdi. Otildi Qodiriy, Cho'lponni boltalashdi. Faryod bilan qon yig'lab ketdi bahorlar, dushmanni qo'lida jon berdi daholar. Nega yig'lamaysan, ey yurtim, bu holga? Axir dushman bolangni otgan olovga. Faryod bilan qon yig'lab ketdi bahorlar, dushmanni qo'lida jon berdi daholar. Nega yig'lamaysan, ey yurtim, bu holga? Axir dushman bolangni otgan olovga.